happen in Gaza? Do you have a shoe? Focus. Siz harbiy to'g'rida qarang. Tegishlidir. Siz nima bo'yin bilan sizga ushlatgan ko'r. Faqat bir tomonda qarab nima qiling. O'zgarish bo'lgan birinchi kundan ham ancha bir xato qilsam. Bir aytib o'tdik, siz besizni orqaga ketyapti. Besizda edi, to'g'ri. Bo'lishga bitta joy, ayog'ingizni suyak ketish kerak. Bu yerda boshqalar. Qo'llari orta shaklda. Salom jigarlar. Yaxshimisizlar? Mana bugun yana banchada keldik biz. Bobojonni olib keldik. Bobojonda hozir fizioterapiya bo'layapti. O'zgarishlar zo'r. Bobojonda yana bitta variant qildik. Ertalab bitta doktor kelib, xonasiga hotelda fizioterapiya beradi. Undan keyin kelib beta apparatlarga ham tushirib beramiz. Apparat fizioterapiyada zo'r bo'layapti. Doktorlarni, apparatlarni hammasini ko'rgansiz. Videolarga davomida shuncha kunlarda qanaqa qarishini o'zi bobojon ham bilib oldi. Betta hamma narsa zo'r tomondan bo'layapti. Xudo xolisa Alisher akaga ham bugun o'zgarish bo'lgan. Oldin kelganida to'xtab turishi juda ham qiyin bor edi. Hozir qo'llarini ham olib tashlaydi, shunaqa normalda o'zi to'xtaydi. Ozgina support menam. Bobojon qanaqa o'zgarish? Endi shu avval ham videoda aytib o'tganman, ikki oyog'im bunday tirishib qolgan edi. Shu ukol berdi-ku, ukolda butunlay boshqacha holatlar bo'ldi. Bo'shab qoldim. Endi esa muskullarga ozgina kuch kiryapti-da, oyog'im ochilyapti. Bunday bo'lyapti. Avval bundayroq edi. Men yurmaganman-ku. Faqat kolyaskada o'tirganman, loyihaga o'zimga blogerlikka ishga borganman. Keganman, qimirlaganim bilan oyoqqa vaqt bera olmaganman vaqt. Endi hozir ham oyoqqa vaqt beryapman, oyog'im kechib. Sizga rahmat. Oppa. Hamma narsa yaxshi bo'lib ketadi, xudo xolasa. Birinchi hammani duolari, ikkinchisi doktorlarni dori-darmoni, fizioterapiyasi. Hammamiz yo'l cho'qozi bobojonni yurg'izishi uchun harakat bo'layapti. Duo qilib turinglar, videolarni ko'rib turinglar. Bobojon esizdan chiqib ketmasin. Hech bir qachon ham nima uchun bobojon sizlarni yaxshi ko'radi. Siz ham bobojonni yaxshi ko'rasiz, buni bilaman. Ana akam turdilar. Alisherni qaring. Alisher ham shu yerda. Qayishi yap choru. Choray na apni. Film. Ab inko bolu haath chodenge? Four pisa lekin tikka turar. Tikka turing, qo'lingizni olib tashlang. Ha. Ab chodo. Peche ja raha hai. Qo'llaringizni doktor sizni boshlatgan-ku. Qo'llaringizni oling. Miyangizdan chiq hozir. Miyangizdan miyangizga sizga bor-ku. Qo'rqib ketadi. Siz rost turing. Birinchi rost turing. Ha? Ha? Keyin sekin sekin qo'llaringizni olib tashlang. Hech narsa bo'lmaydi, orqangizga ham bitta man. Hech narsa bo'lmaydi, ishlamayapti. Keting, hozir, hozir, hozir. Yo'q, hamma narsa yaxshi-ku. Alisher o'zi oyog'ini qo'lini oladi-ku. O'zini bu tomonda qiladi. Bug'a belim og'riydi. Ozgina og'riqda shunaqa bo'ladi. Agar ozgina og'riqda ko'tarsangiz-ku, shunaqa qo'llaringizni birga ushlating. Bo'ldi. Tikka turish kerak. Doktor aytadi, ushlatmang aytadi. Yaxshi ayrim narsa. Mayor. Ha, orqada keting. Orqada. Orqada keting, orqada. Agao. Shunaqa ha? Hat chori. Hat chori. Ab hat choro. Hat chori. Ha meni jod diye. Ha, ye ha. Qo'llaringizni olib tashlang. Aapka to dikh hi raha hai, apne jod diye. Usme ka kutta. Chalo. Baitho, baitho, baitho. Utrin, sekin, sekin, sekin utrin.
Mana jigarlar Alisher akagam o'zgarish bor. Birinchi kunga kelganida umuman og'riq kuchli edi. Videolar ko'rgansiz, yurmab qolgan edi, oyoqlari shunaqa vapsha qotib ketgan edi. Hozir o'zi oyog'im bilan turib, ozgina yordam bilan o'zgarish juda ham ko'p bo'lib ketgan. Ozgina o'zidan ham so'raymiz. Alisher aka, o'zingiz ayting, o'zgarish bormi? Ancha o'zgarish bo'lgan sizga? Boshida kelganingizda oyoqlaringizga og'riqlarmi ketgan? Necha foiz og'riydi turganingizga? Oldindan hozirgacha? Hozir endi bir 20-30 foiz qolganda. 20-30 foiz og'riq qolgan sizga. 100 foizdan shuncha qolgan. Ha, maşallah. 70 foiz, 60 foiz ketgan. Maşallah. Yillarda do'st ekan. Yeah, dono dost hai. Acha, ab main baat suno, ek inke time change karo. Kyunki isme bahut hi rush hai. To humne kyunki inka subah nahi dono ko subah bulao. Subah wahan pe physio le raha hai, subah late hote hain. Kitne baje uthte hain? To yahi 9 baje 10 baje ke aas paas jab tak ki breakfast wagaira kar lete hain. Is time bahut rush ho jata hai. To dopahar ke baad aa jayega. 2-3 baje ke aas paas. तब भी रश तो होगा पर हाँ तो लेट ही मॉर्निंग बहुत ज़्यादा रश होता है ना नहीं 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 जैसे मॉर्निंग 9 टू 11 ठीक है 9 टू 11 के लिए बहुत ही परफेक्ट टाइम है इनके लिए okay. 9 से 11 अगर सेट हो जाता है तो फिर क्या होगा क्योंकि सब लोग ऊपर से जो पेशेंट्स आते हैं उनको इन सब मशीनों की जरूरत होती है साइकिलिंग की भी स्टैंडिंग की भी तो उस टाइम पे इनके लिए रख के तो सुबह 9 से 11 में कोई पेशेंट नहीं होता जिसको इन सब चीज़ों की जरूरत होती है तो इवनिंग में कितने बजे लेके आ जाए एवनिंग में आप ले आओ ढाई वही एक दो ढाई से तीन के बीच में ठीक है ढाई से तीन के बीच में रखूँ क्योंकि फिर 4 बजे के बाद दोबारा उन्होंने वापस नीचे आना होता है तो उस तक हम इनका ये फ्री कर लें ठीक है थोड़ा क्योंकि इस टाइम बहुत रश हो जाता है फिर मशीनों के लिए वेट करना पड़ता टाइम वेस्ट होता है ये आए नहीं है टाइम भी वेस्ट होगा तो इसलिए थोड़ा सा इनका टाइम स्विच कर लें 9 से सुबह 9 बजे नहीं आ सकते बिल्कुल इम्पॉसिबल है क्योंकि मैं भी बहुत दूर से आता हूँ और जब तक मैं आता हूँ बाकी पेशेंट्स होते हैं बाकी हॉस्पिटल में उनको देखते हैं ये खुद यही नहीं करते हैं मैं कोशिश कर लेता हूँ देख लेता हूँ क्या हो जाए थोड़ा सा कि टाइम तुम्हारा बच जाएगा 11 बजे तक फ्री हो जाएंगे कि यहाँ पे टाइम वेस्ट बहुत होता है खुद से आ जाए आप बता दो कैसे कैब लेके आने लोग खुद आई जाते हैं sizga aytayotibdi bobojonga aytayotibdi yo apetdan keyin kelasiz yo ertalab soat 9 da kelish kerak agar ertalab soat 9 da kelamizku keyin nima borku Yovar Aziz fizioterapiya beradigan odam borku doktor u oqshomga kelish kerak keyin ertalab bo'lmaydi sizga u bobojonga ham sizga ham bo'lmaydi nima uchunki shuncha quvvat bo'ladiki ertalab kelib bitta fizioterapiya olsangiz bitta hotelga olsangiz keyin bitta olsangiz bo'lmaydi siz shuncha quvvat energiya bo'lmaydi ku ikki safar bo'lmaydi ertalab kechqurun ikki mahal yo buni ertalab qilish kerak yo uni ertalab qilish kerak qanaqa xohlaydi abetdan keyin buni qilasiz bo'lti maslahat qilamiz tiki men bat qilib aytaman Sekin. Yo, u qaring, ko'z, siz oyoq qo'lingiz buna qilasiz. Buna qilmang, shunaqa turing. Safar oyoqlar nima qilib? Bu sizni ushlatgan-ku, orqangizga odam, bitta tomonda odam. थोड़ा सा थक गया है ना उसलिए नहीं हो रहा है डर मालूम होते हैं सेकंड सेकंड